Ko'rmayapman. Gapirma. Bor, shunday qilgin. Bor ana, dadangga aytgin, bor. Bor, men bandman hozir, bor. Bilib qilgin, bor. Mayli qo'shniki bor. Telefoningga qara. Bor dedim. Ovqatlarni kechadan qolganini yeb olgin. Bor dedim. Nima qiling shunga? Ko'p gapiryapsan. Nima qiling shunga? Bor dedim senga. Yo buni yemaysan. Bor kechada qolgan ovqatni ye dedim. Farzandga befarqlik, beparvolik, uni tashlandiq sifatida ko'rish, uni hissiyotlarini umuman his qilmaslik. Oberdim o'sha Gucci'ni. Senga men oberdim. Bironta o'rtog'ingda yo'q. Ki deyapman. Ana o'qishda eng zo'riga yozdirib keldim. Dadang bilan gaplashib qo'ydim. Ana zor maktabga borasan. Men qarab boshim ortma. Menga gaplar gapirma, menga o'rtog'ing bo'lsa nima qiling? Bolani emotsional tashlandiq sifatida katta qilayotgan ota-onalar farzandga moliyaviy pul bilan, imkoniyat bilan, kiyim bilan, xolodilnikni yeb ichishga to'ldirib qo'yish bilan ota-onalik boshlandi va tugadi deb o'ylashadi. Va ularni mana shundoq yotgan farzandlari yaxshi kiyimda, yaxshi maktabda, yaxshi issiq joylarda, lekin ular mana shundoq otvorilgan tashlandiq holatda. Bu eng og'ir tarbiyani ko'rinishi hisoblanadi. Tashlandiq bolalar o'z dunyosini qurishga majbur. Va ular o'z dunyosini 13 yoshda sevilib, 13 yoshda sevib qolib yoki jinsiy harakatlardan qo'rqmaslik, o'zini har xil rasmlarini kimlargadir yuborishdan qo'rqmaslik, katta yoshdagi insonlar bilan gaplashishdan qo'rqmaslik. O'rtog'inikida qolib ketganda, "Ay yo'q, menga indashmaydi" deyishdan qo'rqmaslik. Bu sizning tashlandiq tarbiyangizning mahsuloti hisoblanadi. Diana Baumrindni 4 xil tarbiya uslubini 3 ta xavflisini sizlarga ko'rsatib berdim. Va sog'lom tarbiya nimaligini bilmoqchi bo'lsalaring, zudlik bilan bizga murojaat qiling. Bola tarbiyasida mana shuncha kitoblar yoza olgan Zebinsa Ahmedova endi yangi etapdagi tarbiya platformasini siz ota-onalarga taklif qilyapman. Farzandingizni to'g'ri tarbiyasi, mustaqil bo'lishi, maqsad qo'ya olishi, tashlandiq bo'lmasligi, hayotda hamma narsadan to'g'ri xulosa chiqara olishi, farzand vaqtidan unumli foydalana olishi, shaxsiy fikriga ega bo'lishi, intellekt salohiyatlarini rivojlantirishi uchun sizga juda ham katta bilimlar kerak va buni sizga biz taklif qilyapmiz. Bizga murojaat qiling. Farzandingiz bilan bir oila bo'lib, kelajakda buyuk inson bo'lishiga to'g'ri, sog'lom tarbiya berishni o'rganing.